Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli obunachilari, hurmatli do'stlar. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz Urganch Cityga yaqin yerda joylashgan, ikki qavatli плюс podvali ham ega bo'lgan hovli joyimiz bilan tanishib o'tamiz. 190 kvadrat metrda joylashgan ekan, hurmatli obunachilar. Hovli joyimizni narxi arzonladi, 5000 dollar tushdi, sal avvalroq 5000 dollar qimmatroq chiqarib edik. Под ключ xonadon, to'g'ri girib yashaydigan, fasadlar ham ko'rib turganingizdek травитель lar qilingan, balkondan ham ega, лестница lar ham quyma qilib ishlangan. Qurishdan yerlar нержавейка da, yana ko'rib turganingizdek aldilar ham брусчатка lar qilingan chiroyli qilib. Ham ikki kanalizatsiyasiga ega. Oldinda bir kanalizatsiya, orqasida bir kanalizatsiyasi bor. Orqasidagi oshxona uchun отдельный, bu yerda esa санузел uchun ekan, hurmatli vatandoshlar. Bu yerda kichkina bo'lsa ham зеленый zonachasi bor, chiroyli qilib archalar ham ekib qo'yibdilar. Alifallar ham qilingan, tarnovlar ham o'rnatilgan. Gaz, свет, suvlardan muammosi yo'q. Hammasi cho'chka ham qo'yilgan. Ham fasad qismini ko'rib turganingizdek buralar ham qo'yilgan. Kechda chiroyli bo'lib yonib turishi uchun, hurmatli obunachilar. So'qillar esa мрамор lar qilingan, hurmatli vatandoshlar. Joyimiz 100% tayyor. Birinchi этаж полный pishgan kirash, ikkinchi этаж xom aralash, угол lar pishgan, qolgan yeri xom. Birinchi chetdan ko'rsatib boraveramiz, hurmatli vatandoshlar. Bu yerda yomg'ir yog'ganda suv ketadigan yerlar ham bor. Suv yig'lanib qolmaydi ichida. Bismillah, boshlaymiz. Garaj qismi, hurmatli vatandoshlar. Yeni 360 bor. Uzinasi bu 12 metr размер larda. Arqayin, hurmatli obunachilar, 2-3 mashinani sig'dirsangiz bo'ladi. Birinchi этаж ham, ikkinchi этаж lar ham plita bilan bosilgan, eng tepasi esa og'och bilan bosilgan. Стяжка ham qilingan, ikki yerda radiatorlari bor, hurmatli vatandoshlar. Шпаклёвка ni chiqtirib, podvalimiz полный, bu tarafida место si bor medachida qo'yish uchun. Radiatorlari bayning, kanalizatsiya montajlar, водопровод montajlari полный bo'lgan. Suv nasos ham o'rnatganlar, hurmatli vatandoshlar. Ko'rib turgan sening suv tushuvchilari bu yerda o'rnatilgan, radiatorlari bu tarafda ham bor. Podvalni ham qizdirish maqsadida radiatorlarni qo'yganlar. Oyoq tiylar полный стяжка qilingan. Orqa tarafini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, sizlar, orqa tarafi ham tayyor bo'lib turibdi, bitib. Bu yerda zamonaviy двухконтурный настенный отопление qo'yilgan, stabilizatorlar ham bor, hurmatli vatandoshlar. Orqa tarafini ko'rsatib o'tsak, полный стяжка qilingan. Bu yerda oshxona uchun отдельный kanalizatsiya qilingan. Yomg'ir yog'ganda to'g'ri suvni kanalizatsiyaga ketadigan qilib qo'ydilar, hech bir yerda suv yig'lanib turmaydi. Paxsalar ham полный травитель lar qilingan, laklar ham urilgan. Лестница miz to'g'ri oshxonaga kelsangiz bo'ladi bundan. Нержавейка lar qilingan qo'lishidan yerlar. Bu yerda yana erik daraxtlar ham chiroyli qilib ekib qo'ydilar. So'qinlar kafel qilganlar bu tarafniki. Bemalol topchan qo'yib dam olib o'tirmoqqa место lar ham bor. Barbekyu qilaman desangiz ham место lari bor yetarlicha. Endi ichki qismi bilan tanishib o'tamiz. Xonadonimiz 100% tayyor ekan, dokumentdan ham muammosi yo'q. Yana плюс tarafi, hurmatli vatandoshlar, yakka o'zi solingan, 58 40. Общий 190 kvadrat metrda joylashgan xonadonimiz полный tayyor qilib qo'yibdilar. Yani kelib to'g'ri yashayverasizlar to'shashtirib. Bu yerda свет, счетчик место si azizlar. Bismillah deb kiramiz. Kirgandan dalanimiz yine yeni 360 tushgan, uzinasi bor, bir 6 metrlarcha bor, hurmatli vatandoshlar. Bu tarafimizda санузел, oshxona, keyin chapda to'rda спальня, zal qismi bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Oyoq tiylar тёплый пол qilingan. Dalanimiz, санузел, oshxona тёплый пол. Bu yon tarafda esa registrda qizadi xonalarimiz, раковина lar qo'yilgan. Chap tarafimizda bu yerda elektrika avtomatlar ham o'rnatilgan. Yana ko'rib turganingizdek sifatli xillaridan avtomatlarni, моющий обой lardan foydalanganlar. Meri tezroq turadigan zonasini ham ajoyib qilib zo'tik qo'yibdilar декоративный panellar bilan. Bu yerda лестница ni tenidan mayda shuda qo'yish uchun место lari bor. Registrlar ham qo'yilgan. Gaz, свет, suvlardan umuman muammo yo'q, gap turibdi. Hovlijamizni yon atrofida bog'cha, maktablar ham bor, muammosiz. Bog'cha, maktablar ham yaqin. Ikkinchi sonli Ulug'bek maktab bor, hurmatli vatandoshlar. Shuni yonida davlat bog'chasi bor, yana shaxsiy, xususiy bog'chalar ham bor, hurmatli vatandoshlar. Bu yerimiz zal qismi bo'ladi. Ya'ni 360, uzinasi 6 metr размер da tushgan, евростиль da ramkalar qilib remont qilganlar, обой lardan foydalanib, моющий обой lar ham edi. Lyustralar ham osilgan, декоративный panellar bilan chiroyli qilib o'tib qo'yibdilar televizor zonalarini, aynalar oq ramlaridan. Xonalarimiz registrda qiladi, eshiklar esa MDF eshiklardan qo'yilgan. Koridorlarimiz, oshxonalar, тёплый пол. Bu yerimiz esa санузел qismi, chiroyli qilib. Kafellar ham juda kattalasida. Потолок larimiz plastik, bu yerda vanna, unitaz, раковина lar ham qo'yilgan. Arisol aynan 80lik, 100lik arisollardan qo'yilgan, Royal firmaniki, yaxshisidan. Санузел dan chiqqandan to'g'rida aynan спальня qismi bo'ladi. Yerimiz 365 размер da tushgan katta спальня. Hamma спальня garniturlarini sig'adi, hurmatli vatandoshlar. Спальня ngiz bormi, termongiz bormi, shkafi bormi, orjasi, hammasi sig'adi. Geng спальня. Ko'p joylarda bilasizlar, 3 3, 3 3,5 спальня bo'ladi. Bu geng xilisi. Подоконник lar qo'yilgan, aynalar plastik ramanlar, radiatorlari bor, devorlardagi обой lar ham мощный обой larda. Lyustralar chalsib qo'ydilar, hurmatli vatandoshlar. Tayyor xonadon izlab yurgan vatandoshlarimiz uchun eng ajoyib variantlardan birisi. 190 kvadrat metr, salkam 200, azizlar. Bu yerda eng теплый пол kollektorlari, xolayini ilib, ochiq qizdirsangizlar ham bo'ladi. Bu yerda yana plyusini registrlar ham tashlab ketilgan. Orqa tarafini ko'rsatib qo'yadigan bo'lsak, полный tayyor turibdi. Лестница miz ham kafellar bilan ishlab qilganlar, fokuslar qilingan, lyustralar osilgan. Endi ikkinchi qavati bilan tanishib o'tamiz, hurmatli vatandoshlar. Bu yerda лестница miz yog'och лестница lardan chiroyli qilib o'tganlar, azizlar. Плинтус lar o'rnatib qo'yibdilar. Коричневый oq цвет idan foydalanganlar, hurmatli vatandoshlar. Bismillah deb chiqamiz. Chiqqandan keyin kichkina bir площадка si bor. Bu yerda bir спальня, bu yoqda ikki xonasi bor, to'g'rida yana санузел qismi. Ikki санузел ga ega. Спальня mizdan boshlasak, eshiklarimiz sakkizga eshikdan ekan. 364 размер da tushgan спальня miz bo'ladi. Oynamizni baland tarafdan o'rnatganlar, ko'rib turgansiz, подоконник lari bor, radiatorlar ham qo'yilgan. Обой qilingan, hurmatli vatandoshlar. Bu tarafimizda ikki xonasi ham, плюс санузел ham bor. 360 ham 5,5 размер da tushgan спальня qismi bo'ladi bu yer ham. Pastda bir zali bor. Общий to'rt спальня si, hurmatli vatandoshlar. Ya'ni ramkali qilib, chiroyli qilib remont qilganlar, oltin цвет полоса lar ham tashlangan. Tez turadigan zonalar ham o'zgacha qilib ajralib turish uchun o'tganlar, hurmatli vatandoshlar. Bu yerda rozetka ham tashlangan, lyustralar osilgan, balkon qismi ham bor. Ayna ishlari sifatli ramlardan qo'yilgan, hurmatli vatandoshlar. Bu tarafimizda esa санузел i душевой qilib qo'yibdilar. Unitazlari bor, раковина lari qo'yilgan. Полный tayyor xonadon, hurmatli vatandoshlar. Смеситель larni yaxshisidan qo'yganlar. Санузел dan chiqqandan bu chap tarafimizda esa yana bir xonasi bor, hurmatli vatandoshlar. 364 размер da tushgan katta спальня miz bor. Обой lar qilingan, aynalar plastik ramlarni, oyoq tiylarni, laminatlarni ham yaxshisidan yayganlar. Hurmatli vatandoshlar, azizlar, hovli joyimizni joylashgan место sini eslab o'tadigan bo'lsak, eslatib, Urganch Cityga yaqin yerda joylashgan, ikki qavatli, плюс подвал ini ham ega, hurmatli vatandoshlar. 58 40 tushgan, yana yakka o'zi solingan hovli joy bilan tanishib o'tdik. Narxi 5000 dollar tushdi, azizlar, avvalroq 85 ming dollar deb chiqarib edik, hozir 80 ming dollarga tushirdik. Hurmatli vatandoshlar, kelasizlar, yana shundan ham qaytalangan yeri bor. Mulk egasi bilan uchrashtiramiz, o'zlari bilan kelishib, savdolashib olaverasizlar. Dokumentdan muammosi yo'q, dokument ham tayyor. Xonadonimiz ham 100% remontdan chiqib turibdi. To'g'ri notariusga kelsanglar ham bo'ladi, залог ni berib turgan, hurmatli vatandoshlar. Yon tarafida bog'cha, maktablar bor. Suv, свет, gazdan muammosi yo'q. Yonidan 12 marshrut o'tib turibdi. Hurmatli vatandoshlar, 10 metr yursanglar, 12 marshrutdan minib, to'g'ri Dehqon bozoriga kelsangizlar ham bo'ladi. Urganch City ham yaqin yerda joylashgan xonadonimiz. Narxini yana bir aytib o'tamiz, 80 ming dollarga tushdi, 5 ming dollar tushdi, azizlar. Agar kanallarimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursangiz, sizlarga qo'ldan kelgancha arzon, ajoyib xonadonlarni taqdim qilib boraveramiz. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.